әлі атырып ура болып ерге еқті yüz қысымымге, ватанамге ұрышым ұшылашты деп келіп. Assalomu alaykum. Oq va qora kanaliga xush kelibsiz. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda namanganlik tadbirkor meni o'rta deb chiqqan, o'zi esa o'ta xavfli retsidivist yetti marotaba sudlangan shantajchi haqida ko'rsatamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, keyin xulosa qiling. Kommentariy yozing va like bosing. Bu shaxsotning qilgan jinoyatlarini ba'zilarini eshitib, sen ham erkakman deb yuribsan-da degim keladi. Janob Shaxzod Qambarov armiyaga borishdan bosh tortib, harbiy qismda o'g'irlik qilgan xunasa bo'ladi. Yana eng jirkanch ishlar biri bir ojiza ayolni yillar davomida zo'rlab kelgan. U ayol intervyu berishdan bosh tortdi. Bo'lmasam ko'rsatar edik. Bu iflos o'z do'sti ham qishloqi bo'lgan tadbirkor akalarni 100 million pullarini o'g'irlab Rossiyaga qochib ketgan. Tadbirkor akalar indashmagan. Oz vaqtdan keyin kelib zapravkada uchrashib qolishgan. Bu Hoshimbek aka ayollarga o'xshab shallaqilik qilib so'kingan. Yaxshiyam men bo'lmoqman. Shuncha jinoyatlarni qilib ayollarni nomusiga tegadigan vataniga xizmat qilishdan bosh tortadigan lattani yer tartdim. Men ham boshida ko'rganimda tadbirkor akalarni juda yomon ko'rgandim. Lekin bu chala erkakni jinoiy ishlarini dokumentlarda isbotini ko'rdim. Tadbirkor akalarimizga rahmat aytaman. Buni tegishli mutasaddi xodimlardan ham iltimos qilib qolamiz. Minglab odamlarni ish bilan ta'minlayotgan tadbirni bitta vatanimizdagi parazit bilan tenglashtirmay qaror qabul qilishlaringizni bu shantajchini xohishi bo'ladigan bo'lsa, ertaga boshqa bir tadbirkorni ham xuddi shunday shantaj qiladi bu. Vazirlikni surib olib, tomoshabin ishonmayotgan bo'lsa, qilgan jinoyatlarini batafsil o'qib beraman. Bir guruh shaxslar bilan oldindan jinoiy til biriktirib, Mudofaa vazirligining harbiy qismiga tegishli juda ko'p miqdorda mol-mulkini o'g'irlab, harbiy xizmatdan bo'yin tovlab, erkaklik shoniga dog' tushirib, vatanini qo'riqlashdan, ya'ni harbiy xizmatni o'tashdan qochib ketganligi uchun Farg'ona garnizoni harbiy sudining 1999-yil 16-aprel kunidagi hukmiga ko'ra Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi A B bandlari 288-moddasi 1-qismi bilan 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilishiga sudlangan. O'ziga o'xshagan hech bir foydali mehnat bilan shug'ullanmaydigan shaxslar bilan birlashib, uyushgan guruh bo'lib, bir bechoraning yillar davomida misqollab yiqqan juda ko'p miqdordagi mol-mulkini yashirin ravishda o'g'irlab, harom yo'l bilan pul topib, o'zining jig'ildoniga urganligi uchun Andijon shahar sudining 1999-yil 22-iyul kunidagi hukmi bilan Jinoyat kodeksining 169-moddasi 4-qismi bilan 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilishga sudlangan. Davlatimiz uning jinoiy qilmishlarini kechirib, amnistiya aksiya bilan 2001-yil 30-oktyabr kuni qolgan jazosidan ozod qilib, jamiyatga qaytargan bo'lsa-da, janob Shaxzod Qambarov bunday o'ziga ijobiy xulosa chiqarmasdan, davlatimizning qonunlarini mensimasdan va o'z fuqarolariga mehribonligini suiiste'mol qilib, jinoiy qilmishlarini davom ettirib, tinch aholi va atrof muhitga juda ko'p miqdorda zarar yetkazib, o'zgalarning mulkini nobud qilish jinoyatini qasddan sodir etganligi uchun Davlatobod tuman sudining 2002-yil 27 noyabrdagi hukmi bilan Jinoyat kodeksining 173-moddasi 2-qismiga asosan 3 yil muddatga sudlangan. Jamiyatimizda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan sovuq qurol ishlatib tinchgina yurgan boshqa fuqarolarga tan jarohatlarini yetkazib bezorilik qilganligi, shuningdek fuqarolarning mulkini qasddan nobud qilganligi, bundan tashqari o'ziga o'xshagan shaxslar bilan bir guruh bo'lib, bir bechoraning juda ko'p miqdordagi mol-mulkini yashirin ravishda o'g'irlagani, bu ham yetmagandek yana bir bechoraning mulkini ochiqdan-ochiq talon-tarjiq qilganligi va boshqa bir qator jinoiy qilmishlari uchun Davlatobod tuman sudining 2003-yil 31-yanvar kunidagi hukmiga asosan Jinoyat kodeksining 277-moddasi 2-qismi 173-moddasi 1-qismi 169-moddasi 3-qismi 166-moddasi bilan 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilingan. Muqaddam sud tomonidan tayinlangan jazo muddatini o'tayotgan davrida jamiyatga foyda keltirishdan ko'ra jamiyatimizdagi va fuqarolarimizdagi faqat va faqat zarar va ziyon yetkazishni, hayotining asosiy qismini faqat turli ko'rinishdagi jinoyatlar sodir etishga bag'ishlagan Qambarov Shaxzod ilgari sodir etgan qilmishlarini yangi turdagi jinoyatlar bezashni boshlaydi. Qamoqdan qaytgan va o'z oldiga faqat va faqat jinoiy qilmishlarni sodir etish orqali boylik orttirish, hayotining asosiy manbai aylantirishga bel bog'lagan video murojaat egasi bo'lgan janob Qambarov Shaxzod, jinoiy qilmishlarini davom ettirib, o'g'irlik,
qilishdan charchab, endi o'zgalarni pul va boshqa mulklarini aldash va firibgarlik yo'llari bilan qo'lga kiritishni maqsad qiladi va maqsadiga erishadi. Buzoqning yugurgani samoxonagacha bo'lgani kabi videorolik egasi bo'lgan janob Qambarov Shahzod ushbu jinoyati uchun Uchi tuman sudining 2006-yil 8-noyabr kunidagi hukmiga asosan Jinoyat kodeksining 168-moddasi bir qancha qismlari bilan sudlanadi. U sudning hukmi bilan tayinlangan jazoni o'tayotgan va hattoki ichki ishlar organlari tomonidan doim nazoratda bo'lgan davrida birovning ne qiyinchilik bilan voyaga yetkazgan guldek qizini yordamiga muhtoj ojiz ahvoldagini bila turib muntazam ravishda uzoq muddat qasddan qiynab urib keladi. Bu ham yetmaganidek uni tahqirlab o'zining shahvatini qondirish uchun ushbu ojiz ayolni muntazam ravishda tabiiy va notabiiy usullar jinsiy aloqalar qilishga majburlab o'zining jinoiy niyatlarini amalga oshirib kelganligi uchun Namangan shahar sudining 2007-yil 17-may kunidagi hukmiga ko'ra Jinoyat kodeksining 110, 118 va 119 moddalari bilan 9 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilinadi va unga o'ta xavfli retsidivist tamg'asi bosiladi. Mana shu shantajchining shu paytgacha qilgan jinoyatlar ro'yxati endi esa 1 minglab odamni ish bilan ta'minlaydigan tadbirkor akamizning ishlarini o'zining aybi bilan kaltaklangan bo'lsa ham, shantaj qilmoqchi hammadan xolisona baho berishingizni so'raymiz va tadbirkor akamizning onalarining murojaatlarini bir eshiting-a. Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlarim. Mana yaqinda YouTube'da tarqalgan rolikka Namanganda kaltaklangan bola. Bugun men murojaat qilmoqchiman. O'sha kaltaklangan bola Shahzod kim bu o'zi? Qanday shaxs? Bir vaqtlari shu bola tadbirkor Anvarjonni qo'lida ishlagan. Mahalladosh birga katta bo'lgan, qamalib chiqqandagi muhtojlik paytida yordam bergan, to'ylarini o'tkazib bergan, ish bilan ta'minlab bergan. Lekin bu Shahzod tuzini yeb, tuzlog'ga tupirib 100 milliondan ortiq pul bilan Rossiyaga qochib ketgan. Shu kuni moyka duchashib qolishgan, shaxsiyatga tegadigan gap qilgan. Bu bola albatta yigitchilikda hamma narsa bo'ladi. Endi urushgan, lekin bu bola Shahzod mana sizlarga murojaatda shunaqa bir turib gapirib beryaptiki, men hayronman. Bo'pti, urgan uchun 277 moddaga nima uchun ya'ni ikkita qo'shimcha tushunib bo'lmaydigan moddalarni qo'shib beryapti. Nima uchun, nima sababdan? Nima bu? Qanday maqsad? Tadbirkorlarni sindirishmi? Ming rahmat Anvarjonga ota-onalariga, ming rahmat mahalladagi hamma yigitlarni, qizlarni ish bilan ta'minladi. Muhtojlarga yordam berdi. Hamma havas qiladi bu oilani. Nima uchun? Shuning uchun men murojaat qilmoqchiman. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovichga. Siz bu yigitlarni, tadbirkorlarni juda yaxshi taniysiz. 2018-yilda kelgansiz Namanganga, fabrikalarni ko'rgansiz. O'tgan yili Qoraqalpog'istonda ham fabrika ochilishda qatnashgansiz. 357dan ortiq ayollarni ish bilan ta'minladi bu bolalar. Havas qilib xursand bo'lgansiz. Mana shuhrat medali bilan taqdirlangansiz bitta o'g'limni. Hurmatli Shavkat Miromonovich, shu tadbirkorlarni himoya qiling. Men so'rayman sizdan. Faqat siz Shavkat Miromonovich yordam bera olasiz xolos. Iltimos, yordam bering.